Har bir bandang ya Alloh istig'for aytdi va aytmoqda. Ularning tillaridan, ularning dillaridan istig'forlarini qabul aylar ya Robbil alamin. Parvardigor olam, sening do'zaxlaringdan albatta qo'rqamiz. Ammo sening qahringdan undan da qattiq qo'rqamiz. Ammo ya Alloh, sening avfing, rahmating, marhamatingdan umidimiz undan katta. Bizni gunohlarimizni kechirgin. Ya Alloh, gunohda yurgan osiylarga insof, tavfiq, rushda hidoyat bergin. Ya Alloh, havoni tozalayman deb hamma kirishgan, kattadan tortib kichkinagacha ya Alloh ishlarga madad bergin. Havomizni musaffo qilgin, rizqimizni butun qilgin, yerimizni hosildor qilgin, hosilimizga barokat bergin. Konlarimizga barokat bergin. Ya Alloh, ya Rahman, ya Rahim, hammasidan ko'ra insof va taqvoda bardavom qilgin. Ya Alloh, biz bandalarmiz va doim foyda ko'zlaymiz. Ammo Parvardigor olam, aziz xalqingning duosi, sening rizoing eng katta foydadir. Mana shu foyda ila jamiyimizni, hammamizni foydalantirgin ya Arhamar Rohimin. Ya Alloh, ya Rahman, ya Rahim, jumla muborak go'zal ismlaring va sifatlaringni haqqi hurmati, bu ochgan qo'llarimizni quruq qaytarma, istig'forlarimizni qabul ayla. Ya Alloh, marhumlarimizni rahmat qil, makonlarni jannatin naimlardan nasib ayla. Ota-onalarimizdan o'tganlarni rahmat qilgin, hayotlarini boshimizga salomat saqla. Ya Alloh, Parvardigor olam, bu ko'tarilgan qo'llarni qalblariga nazar tashla. Bemorlar bo'lsa komil shifo bergin ya Alloh. Qarzdorlar bo'lsa najot ber ya Alloh. Farzand talablarga salohiyatli farzandlar berib, ko'zlarini, qalblarini sururga to'ldirgin ya Alloh. Yangi ish boshlayotganlarga barokat ber ya Alloh. Boylarga saxovat ber ya Alloh. Xalqimizning duosini qabul ayla ya Alloh. Ilm talabida yurganlarga ya Alloh foydali ilm bergin. Safarda yurganlarni safarini hozir ayla. Mushkulga ya Alloh, tuhmatga yo'liqqanlarga yordam bergin, najot bergin, xalos bergin. Adashganlarga ya Alloh insof, tavfiq, rushda hidoyat bergin. Tavba izlaganlarga nasuh tavbasini, ijobatini bergin. Ya Alloh, namozda qoyim, ro'zada qoyim, zakotda doim, hajda doim bandalaringdan aylagin. Ya Alloh, namozingdan ko'zlar quvonadigan, zakotdan qalblar sururlanadigan, ibodatlaringdan masrur bo'ladigan bandalaringdan aylagin. Parvardigor olam, xalqimiz birlashdi. Xalqimizni birlashtirgan narsa istig'for bo'ldi. Sening istig'foring, ya Alloh, bu jumla istig'for